Dunyoga mashhur Qur'on xodimi, o'n qiroat sohibi, fazilatli Shayx Ayman Rushdiy Suvayd Hafizohullohning suratli tajvid kitobi, muallif va noshirning yozma ruxsati hamda duolar bilan nashr qilinib, ilmga chanqoq xalqimizga taqdim etildi. Mazkur urinish Hilol nashr va suratli tajvid kitobning rasmiy noshiri G'avsoniy nashriyoti o'rtasidagi hamkorlik samaralaridan biridir. Alloh taolo Hilol nashr va G'avsoniy noshirlik uylari o'rtasidagi hamkorlikni bardavom qilsin. Savoblaridan nashriyotimiz asoschisi Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni bahramand qilsin. Suratli tajvid kitobi yangi dizayn va ko'rinishda chop etildi. Mazkur nashr misollarni QR kod orqali tinglash, to'g'ri va xato talaffuzlarni aniq bilib olishda yordam beradi. QR kodlar orqali barcha harflarning mahraj va sifatlarini bayon qiluvchi videolarni ko'rish mumkin. Bularning barchasidan qo'l telefoningizdagi Kitabi al-Hadif ilovasi yordamida muallif Shayx Ayman Rushdiy Suvayd Hafizohullohning o'z ovozlari bilan o'qilgan matnlarni eshitib, o'rganishingiz mumkin. Qolaversa, o'quvchilarga qulaylik yaratish hamda narxni arzonlashtirish maqsadida kitob 2 juz o'rniga 1 juz qilib nashr qilindi. Qalbaki kitoblardan saqlaning.